Opa deyishga ham xijolatdaman, chunki ko'rinishingiz juda ham a'lo darajada. Faqatgina fast foodlar emas, balki yarim tayyor bo'lgan mahsulotlar kasalliklarga olib kelyapti. Jismoniy faolligini Instagramga qo'yib reklama qotgani yo'q. Oila a'zolaringizni olib sayrga chiqing. Og'iz bo'shlig'imizda ham tam xotirasi degan narsa mavjud. Dunyoni qamrab olgan 5 ta qaramlilik mavjud. Avvalambor uyda sog'lom ovqatlanib tayyorlashimiz kerak. 3 ta narsadan o'zingizni tejishni harakat qiling. Ularni kesib qo'ysangiz, ancha tursa ham yomon bo'lmaydi. Chunki tarkibida tuz miqdori bor. Sug'uvchilarni ham murabboga botirib beramiz, asalga botirib beramiz. Bu noto'g'ri. Chavel juda ham foydali. Shunday smuzini iste'mol qilsangiz, siz kunlik kletchatka miqdori bilan oshqozonni to'yintirasiz. Oshqozon o'zi bir kaftdek organ hisoblanadi. Hammaga tana bir omonat deb berilgan. Qanday umr kechish ham bu sizning tanlovingiz bo'ladi. Oldimizda bahor, yoz fasllari. O'z-o'zidan hamma ayollarimiz chiroyli ko'rinishga ega bo'lishni xohlashadi va sevimli bo'lgan liboslarni kiyishni juda ham yoqtirishadi. Buning uchun esa qaddi-qomatimiz albatta raso bo'lishi, chiroyli ko'rinishga ega bo'lishimiz nihoyatda muhim. Aynan ayollarimizga kerakli bo'ladigan suhbat bo'ladi. Bugungi suhbatdoshimiz To'g'ri ovqatlanish markazi rahbari, dietolog Mavjuda Zohidova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mavjuda, xush kelibsiz. Rahmat. Opa deyishga ham xijolatdaman, chunki ko'rinishingiz juda ham a'lo darajada. Parhizlar, hayotingiz umuman mana shu to'g'ri ovqatlanishdan iborat. O'zi aslida shundaymikan sizning hayotingiz? Albatta, Naymaxon, siz bilan anchadan beri tanishmiz va siz o'zingiz bilasiz, qanchalik sog'lom ovqatlanishga rioya qilishimizni, farzandlarim ham, oilamni ham sog'lom ovqatlanishga o'rgatib borganman. Bolalar ham bilishadi, ozgina noto'g'ri fast foodlarga ko'proq urg'u berishsa, sразу organizm o'zi belgi berib qo'yadi, keyin men o'zligisi ham aytib qo'yishadi, bo'ldi, ertadan tez ratsionimizga tushib olmasak bo'lmaydi deb. Farzandlarimni iloji boricha o'sha yarim tayyor mahsulotlarni kamroq iste'mol qilishga o'rgataman. Oila a'zolarimga, chunki har bitta odatlar yoshlikdan shakllanadi. Shuning uchun farzandlarimga ham o'sha odatlarni yoshlikdan shakllantirib kelishga harakat qilaman. Xush, inida ko'rganini qiladi. To'g'ri, ana shu fast foodlar maktablarning oldida, o'qishlarning oldida sotilayotgani ham farzandlarimizni ko'pgina kasalliklarga olib keladigan sabablardan biri hisoblanadi. Siz bilan suhbatimiz avvalda ham gapingiz bo'ldim. Aksar kasalliklarga keltirib chiqaradigan narsa bu noto'g'ri ovqatlanish deb aytib o'tdingiz. Ularga misol keltira olamizmi? Mana birinchilikda bizga xavf solayotgan kasalliklar. Mana masalan, kundalik davomida fast foodlarga ro'ja qo'ygan insonlarga. Faqatgina fast foodlar emas, balki yarim tayyor bo'lgan mahsulotlar bu o'sha kolbasa, sosiskalar, ularning tarkibiga qo'shilayotgan kimyoviy qo'shimchalar, ta'm kuchaytiruvchi qo'shimchalar inson tanasini bora-bora xolesteringa yig'ib boryapti. Ya'ni qon tomir sosudlarimiz, ya'ni qon tomirlarimiz bora-bora yog' bilan qoplanib boryapti va bular juda ham ko'pgina kasalliklarga olib kelyapti. O'sha qon aylanish tizimini buzilishi, yurak kasalliklari, jigar gipotozi, ortiqcha vaznning orqasidan kelib chiqadigan kasalliklardan hisoblanaman. Mana pandemiya paytida bilamizki millionlab insonlar aziyat chekdi. Lekin ortiqcha vazndan yuzaga kelib chiqadigan kasalliklarni ayanchli holat bilan yakunlanayotgani, ya'ni bu kasallikdan keyin 10 millionlab insonlar xaloq bo'lishdi. Ma'lumki, birinchi o'rinda bu hamda noto'g'ri ovqatlanish, ekologiyamiz buzilishi, kam harakatlik, farzandlarimiz passiv, hamma telefon gadjetlarga qaramliligi oshib boryapti, borgan sari jismoniy mehnat yo'q. Yoshlarimizni ko'rsangiz, kafelarda fast foodlar yeyotgan Instagram tarmoqlariga o'zlarini muhrlab qo'yishadi, lekin hech qaysi bolalarimiz ham jismoniy faolligini Instagramga qo'yib reklama qotgani yo'q. Men tavsiya beraman mutaxassis sifatida, oila a'zolaringizni olib sayrga chiqing. 40 minut, 1 soat o'zingizga ajrating. Yaqin orada ijtimoiy tarmoqlarda o'qib qoldim, hattoki Amerika Qo'shma Shtatlarida 20 yil uydan chiqmagan inson, Emma ismli ayol, yaqindagina oshqozoni bu operatsiya qilish jarayonida uni yarim oshqozoni olib tashlangan va ana shu tibbiy yordam mutaxassislari bilan birgalikda u uydan chiqishga muvaffaq bo'lgan. U shu doimiy fast foodlar, doimiy o'sha zararli odatlari bilan ana shu uyga muhrlanib qolishga majbur bo'lib qolgan. Aynan fast foodlarni mana inson tanasida xotiradigan narsa bor, bilamiz-a, ongimiz, ongi ostimiz, lekin og'iz bo'shlig'imizda ham tam xotirasi degan narsa mavjud. Aynan fast foodlarga bo'lgan
bu ham qaramlilikka kiradi, ya'ni uglevodni qaramlilik hisoblanadi. Uglevodna zavisimiz deyiladi. Mana hozir eng dunyoni qamrab olgan 5 ta qaramlilik mavjud. Bu bittasi giyohvandlik, bittasi spirtli ichimliklarni iste'mol qilish, ruju qo'yish, bu ham qaramlilikka kiradi. Chekish, ya'ni yomon odatlardan biri u ham chekish bo'ladi, ya'ni va yana bitta narsa bu uglevodga qaramlilik hisoblanadi. Uglevodna zavisimost deyiladi. Bunda o'sha shirinliklarga bo'lgan ruju, o'sha noto'g'ri ovqatlanishga, ya'ni o'sha fast foodlarni ko'p iste'mol, chunki bular tayyor uglevod. Ularni shunaqa tayyorlashadiki, siz o'sha burgerni ahamiyat beringda, nonini 2 marta tishlasangiz, уже yumshab yutishingizga tayyor bo'lib turadi. Nima uchun siz ko'p yeb qo'yasiz, ko'p chaynamaysiz. Qorningiz och paytida fast foodlar shunda kirib, ko'p chaynashga chayna olmaysiz. Chunki go'shti 2-3 marotaba obrabotkadan o'tgan, nonlari juda ham xamir turishi, ya'ni drojilar qo'shilganda, ular juda ham tarkibida yengil uglevod bo'lgan, ya'ni tez hazm bo'lib, qonga so'rilib yog'ga aylanadi. Bular tez ushlanib qolmaydi organizmda, ular sразу yog'ga aylanadi. Shuning uchun bu ham bitta qaramlilikka kiradi. Va 5-inchisi bu shapogalizm, ya'ni qaramlilik bu ham juda ham xuddi zavisimiz bo'lib qoldi. Yangi iPhone chiqsa, yangi kiyim chiqsa, insonlar baribir o'zini masalan telefon bo'lsa bar yengisini olishga harakat qiladi. Bu ham zamondan orqada zavisimizga kiradi, hozirgi paytda qaramlilikka kiradi. Qarang, bugungi kunda qanaq qilib insoniyatni o'sha normal hayotga o'rgatsak bo'ladi? Siz aytganingizdek, o'sha qush uyda ko'rganini qiladi, to'g'ri. Avvalambor uyda sog'lom ovqatlanib tayyorlanishimiz kerak. Aytganingizdek, o'sha sosiska, kolbasalarni kamdan-kam umuman sotib olishimiz kerak emas ekanda. Aziz ayollarimiz, bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, albatta bolalaringizga ham ana shularni yaxshisini ravo ko'ring deb qolamiz. Chunki ular borib-borib tam o'rgangandan keyin, to'g'rimi, shu o'z-o'zidan ongga o'tsa kerak. Mana og'iz bo'shlig'imizda ta'm xotirasiga narsa aytib o'tdim. Agarda masalan bitta pirojni tursa, sizni juda ham tortadi unga, juda ham yegisi keladi. Ozgina chidab o'ting. O'zingizni irodangizni ustasigina g'alaba qozonishni ham o'rganish kerak. Birinchisida juda ham tortadi, ikkinchisida ham tortadi, uchinchisida nisbatan sizda reaksiya bo'lmaydi bunga. Chunki uje tana otam xotirasidan uchib ketyapti bu. Sizni tortmaydi buni, xuddi shokoladga ham. Voy, men shokolad yemasam tura olmayman. Menga glyukoza kerak, glyukoza kerak. Bu faqat glyukoza zapasida bor. Yog'larimizda zapasida baribir glyukoza miqdori bor. Shuning uchun organizm o'ziga kerakligini ola oladi. Yana bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak, detoks sifatida 3 ta narsadan o'zingizni tejishni harakat qiling. Olinavli undan, tuzdan, tuz miqdori kunlik me'yorimiz bor 5-6 gram. Bu yarim choy qoshiq. Shuning uchun iloji boricha salatlarimizga tuz emas, limon sharbati bilan kamroq ratsionga kirgizishimiz kerak. Chunki ayni gipertoniya kasalligi sababchisi tuzni ko'p miqdorda iste'mol qilishimiz. O'sha fast foodlar, yarim tayyor mahsulotlarning tarkibida, kolbasa, sosiskalarning ichida tuz miqdori oshgan. Nima uchun? Ularni kesib qo'ysangiz, ancha tursa ham yomon bo'lmaydi. Chunki tarkibida tuz miqdori bor. Va o'sha maxsus o'zlarining kislotalari qo'shiladi, kimyoviy qo'shimchalari bo'ladi tarkibida. Ana o'shalarning hisobida ular uzoqroq muddat turadi va ta'mini kuchaytiruvchi, ya'ni ta'mini, mazasini kuchaytiruvchi qo'shimchalar borligi uchun juda ham inson tanasiga zarari juda ham katta. Bolajonlarimizga ham yoshlikdan buni o'rgatish mumkin emas. Nima uchun? Chunki sug'ichlarni ham murabboga botirib beramiz, asalga botirib beramiz. Bu noto'g'ri, o'zimiz bolalarimizga odatlarni shakllantiramiz. Xo'p, bugungi kunda ayollarimiz orasida bahor keldi. Men o'zimni chiroyli qattiq qomatimni ushlashim kerak. Qish bo'yi pandemiya paytida ham qancha yeb ichdik, to'g'rimi? Karantinda o'tirgan paytimizda ham hatto menda 3 kilo naqd qo'shildi. To'g'risini aytib o'taman. Ko'pchilik ayollarimiz kundalik chiroyli noz ne'matlar tayyorlab, maza qilib tanovul qilishdi. Shunga majbur bo'ldik, chunki bir joyda o'tirishga hammamiz mahkum edik.
Endi esa hamma chiroyli bahorga ochilgisi kelyapti. Mana qishdan kuzatyapman ijtimoiy tarmoqlarda turli xil vitaminlarga boy deb aytib o'tilyapti. Har xil mevalarni rasmlari ham tushirilgan, har xil ozdiruvchi kokteyllar. O'zbekistonda juda ko'p odam ozaman deydi. I hammasi qanaqadir oson usul qidiradi. Kakras mana eng oson usul bu mana shu kokteyl. Bu kokteylni ovqatda o'rniga ichish kerak. Siz nima deysiz bu ana shu kokteyllarga? Proteinli kokteyllar nazarda tutyapsiz a? Aynan proteinli kokteyllarni ayollarga juda ham nima deydi, uvlikatsiya qilishi. Ruju qo'yishga tavsiya bermagan bo'lardi. Sababi? Chunki ko'pgina gormonal buzilishlarga ham ular olib keladi. Hozir bu juda ham tarqalgan, tarmoqli marketing bo'lib qoldi. Sen olib kelsang, ketingdan olib kelsang, senga muncha daromad bo'lib xohlasangiz, xohlamasangiz, o'zingizni o'rtog'ingizni ham tortadigan bo'lib qolasiz. Ana bunga men qo'shilmasdim. Protein, ya'ni oqsilga boy bo'lgan kokteyllarni sotib olayotganingizda ayollarga tavsiya berardim. Bitta internetga kirib, internet tarmoqiga kirib, uni sifatini va tarkibini va sifatli va sifatsiz kokteyllarni ma'lumot o'qib chiqishingizni tavsiya bergan bo'lardim. Sitiv marketingda sotilayotgan proteinli kokteyllarni tarkibi aynan o'simlik oqsili, ya'ni soya o'simligini zardob, ya'ni sivritichni belok hisoblanadi. Uni sifati past, lekin narxi juda ham qimmat. Shuning uchun ayollarimizga tavsiya bermagan bo'lardim. Uni pobochni действиялари ham juda ham ko'p. Ana shu kokteyllarga bir razm solganimda ijtimoiy tarmoqda eng o'rtachasi bir haftada 400 minggacha narxlari ekanda, 400 ming. 400 mingni topa olayotgan ayollarimiz o'sha sport zalga ham yoki bir o'zlarini ustalarda ishlaydigan to'g'ri ovqatlanishga ham shu pulni topa oladilar. Lekin bizi yalqovimizni har doimgidek bizda deb ayta olmayman. O'sha kokteyllarni o'ziga ravo ko'rayotgan ayollarimizni aytayapman. Endi bu ayollarimiz mastro, erkaklarimiz chunchaga haligi javrdir deymanman. Chunki ayollarimiz dangasa. Ayollarimiz dangasa. Oson bu kokteylni qilib ichib harakat yo'q-da. Qilib ichaman deb ozaman deb aytishadi. Lekin bu o'zi noto'g'ri, chunki siz kokteylni hozir bu hafta 400 mingga sotib oldingiz, keyingi hafta 400 mingga sotib oldingiz. Keyin oxir baribir kun joningizga tegar. Agar aylanib chiqing, 2 oylik yoki 3 oylik pulni yig'sangiz, hamda buni faqat siz iste'mol qilasiz, lekin farzandlaringiz, turmush o'rtog'ingiz, hammaga foydasi tegmaydi. Hammaga foyda tegmaydi. O'rta aholini oyligini hisobga olsak, bu yetkazib berib bo'lmaydi. Sog'lom ovqatlanish bu modaga kirgan. Aynan ahamiyat bersak, Fransiya ayollari, men buni ko'p o'zim Fransiyaga o'zimni shu ishim bo'yicha juda ham ko'p mamlakatlarda bo'lgan, dunyoning ko'p joylarida bo'lganman va o'zimni sohamga hamma joyda qiziqaman bu narsaga. Ular hamma narsani iste'mol qilishadi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, o'sha fransuz kurasallari Fransiyadan kelgan. Fransuz batonlari Fransiyadan kelgan olina, lekin ular hamma narsa me'yorini bilishadi. Ular o'sha ertalabki nonushtami, o'sha me'yorida, o'shani o'zining likopchasiga, tarelkasiga qo'ygan narsadan ortig'ini iste'mol qilishmaydi. Bizda miqdori ham juda ham me'yorini bilmay iste'mol qilib qo'yamiz. Laganlarga oshlar, endi bu bizani urfimiz, to'g'rimi? Urf odatlarimiz, laganga osh tuzamiz, yeb qo'yib, uval bo'ladi, ol deymiz-ku. Lekin baribir me'yorini bilolmay qolamiz. Ular juda ham bu narsaga katta ahamiyat berishadi. To'g'ri ovqatlanish oddiy tabiiy ovqatlanishdan ko'ra ozgina qimmatga tushar ekan, to'g'risini aytib o'ting. Mana u 5 mahal ovqatlanish kerak-da me'yorda. Mana qarang, olma ham ovqat. Bir stakan qatiq ham ovqat. Endi o'rtasidagini aytaman, asosiy ovqatdan tashqari nima uchun siz qimmat deysiz? Siz masalan oliy navli undan mahsulotlarni sotolmaysiz. Sotolmadim, grechka yoki sol yormasidan foydalandim. Sol yormasi, grechka, guruch yeyishingiz mumkin. Nimaga qaynatasiz? Dimlab yeyishingiz mumkin. Hozir biz ham bularni tayyorlagan taomlardan bir shingil tomosha qilamiz, marhamat. Hozirgi smuziga bizlar shavildan foydalanamiz. Shavil juda ham foydali. Tarkibida fosfor, kaliy, magniy, sink bor. Imkon qadar ratsionimizga kirgizishni tavsiya bergan bo'lardim. Bunga biz apelsin qo'shamiz. Bodring. Bodringni tarkibida juda ham foydali xususiyatlari ko'p, balki ichak faoliyatini juda ham yaxshilaydi va terini tozalashga yordam beradi. Endi bunga olma qo'shamiz.
Mana endi eng asosiy mahsulotimiz bu zig'ir urug'lari. Zig'ir urug'larining tarkibida omega 3, 6, 9 mavjud. Organizm uchun, terimiz uchun va ichakdagi ortiqcha xolesterin uchun juda ham foydali. Ortiqcha xolesterinni organizmdan haydab chiqarishga yordam beradi. Uyingizda bor sabzavot mevalardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Mani uyimda malina bor edi. Mani bolajonlarim juda ham malinani xush ko'rib iste'mol qilishadi. Mat suv qo'shaman. Siz tabingizga ko'ra kefir qo'shingiz ham mumkin bo'ladi. Agarda kimdir shirinlikni xush ko'rsa, bir choy qoshiq asal qo'shingiz mumkin bo'ladi. Endi buni hammasini blenderda maydalab olamiz. Bunaqa smuzini aynan yoshlarimizga yuziga har xil toshmalar chiqqan davrida iste'mol qilish tavsiya etiladi. Shunday smuzini iste'mol qilsangiz, siz kunlik kletchatka miqdori bilan oshqozonni to'yintirasiz. Imkon qadar oila a'zolaringizga, turmush o'rtog'ingiz, ota-onangiz va farzandlaringizga bu mazali smuzini har kuni 2 soatdan iste'mol qilishni tavsiya beraman. Mujdaxon, mana hozir 10-15 yilgi tasavvurlarimiz hozir boshqacha, to'g'rimi? Meditsina rivojlanib, hozir iloji bo'lmagan narsalar ham iloji bor. Esingizda bo'lsa, opalarimiz, onalarimiz aytishardi-da, yo'q, hozir ham shunaqa gap bor. Kattalarning orasida, ha, bu vazrastnoy, yoshimizga yarasha yig'ilgan vazn deyshad. O'sha 40 yoshda o'zini vazni, 30 yoshda o'zini vazni yoki 50 yoshda o'zini vazni ekan, undan tashqariga chiqa olmas ekan. Shu narsaga qarshimisiz? Qarshiman. Chunki kam harakatlik oqibatida ayollarimiz passiv ko'proq o'tirishadi, ko'proq yig'ilib boshladi gaplarga, tug'an kunlarga, to'ylarga, ketma-ket taomlar. O'sha boyiga bir ayolni gapirib o'tdingiz, Emmani qanchalik noto'g'ri ovqatlanish oqibatida kam harakatlik oqibatida ochilasiz. Juda ham bir 300 taxminan 300 kiloga borgan. Oshqozon o'zi bir kaftdek organ hisoblanadi. Lekin u kengayganda 4 litrgacha kengayish xususiyatiga ega. O'sha semiz odamlarning oshqozoni 4 litr tasavvur qiling, 3 litrli bonka bilan, ya'ni bir limon shuni organ hisoblanadi. Kengayish xususiyatiga ega. Mana ayollarimiz ham o'sha 40 yoshdan keyin aytib o'tganingizdek, men ko'p bo'shmayman. Men aytamanki, 5 kg siz uchun me'yor yoshingizga nisbatan, bo'yingizga nisbatan me'yor qo'shilsa, agarda 1.65 bo'yingiz bo'lsa, 1.70 siz yoshingizni inobatga olgan holda yoki sekin-sekin komfort holatda o'zingizni sezsangiz bo'ldi, sizga shu me'yor hisoblanadi. Demak, bugun zamon rivojlangan sari hamma narsaning iloji bor. To'g'ri ovqatlanishga esa imkoniyatlarimiz juda ham katta. Sen muzlatkichingni och va men senga salomatliging to'g'risida to'liq ma'lumotlar aytib o'taman degan mashhur allomaning bir gapi bor. Ana shu muzlatkichlaringizda doimo sog'lom va siz uchun kerakli bo'lgan o'sha mutaxassisimiz aytib o'tgan barcha sabzavot va mevalar va kletchatkaga bor mahsulotlar bo'lishini juda ham xohlaymiz. Biz ham ana shu umiddamiz va bugundan boshlab men ham ana shunga amal qilishga harakat qilaman. Insondagi eng chiroyli narsa bu go'zallikdan ham tashqari bu salomatlik ekan-da. Ana shu salomatligimiz bo'lsa, uni borida qadrlab, to'g'ri ovqatlanishga rioya qilsak, uzoq umr kechirsak kerak, Xudo xohlasa. Alloh bergan umrni kechiramiz, to'g'rimi? Yashaymiz. Lekin qanday yashash bu sizga bog'liq. Aynan hammaga tana bir omonat deb berilgan. Shunga to'g'ri oziqa berish sizning tanlovingiz. To'g'ri parvarish qilish sizning tanlovingiz. Qanday umr kechish ham bu sizning tanlovingiz bo'ladi. Rahmat sizga. Ishlaringiz rivoj. Omad tilab qolamiz. Buguncha xayr.